Что такое советская власть? В чем заключается сущность этой новой власти, которой не хотят... Qo'qon Turkistonning buyuk va tarixiy shaharlaridandir. Oq podshoh hukumati ag'darilgandan bir necha kun keyin ozod hukumat qoyim etilib, Qo'qon shahrini uning poytaxti deb qabul etilgandi. Qishlog'imiz Qo'qondan 152 mil uzoq edi. Qo'qonda kommunistlar zulmi avjiga chiqqan. Bundan tang bo'lgan musulmonlar yashirincha guruhlar tuzib, dini islom ziddiga masxara va haqorat etuvchi hamda olimlarga, din peshvolariga zulm sitam qiluvchi kommunistlarning kallasini maxfiy ravishda kesib, ichki ishlar idorasiga biror ulov orqali olib borib tashlab kelishardi. O'lganlarning yonlaridan bu mazmundagi maktublar topishardi. Senlar dinimizni haqoratlab, bo'xton va tuhmat etyapsanlar. Lekin bu tuhmat va bo'xtonlarning yolg'onligini isbotlovchi haqgo'y ulamolarga so'zlashga yo'l bermayapsanlar. Farzandlarimizni islom haqida noto'g'ri fikrlashga o'rgatyapsanlar. Ushbu gunohlaring uchun senlarga shunday hukm etamiz. Kommunistlar musulmonlarning bu javoblaridan qo'rqinch va dahshatga tushib, kechalari ko'chaga chiqa olmay qoldilar. Oxiri majbur bo'lib, masjid va bozorlarda shunday e'lon qilishdi. Hech kimni kommunistlikka majbur etilmaydi. Partiyaga kirish-kirmaslik har kimning o'z ixtiyoridadir. Har kim o'z xohishiga binoan ruhoniy bo'ladi. Hech kimni majbur etish yo'qdir. Agarchi bu kommunistlarning vaqtinchalik hiyla to'ri bo'lsa ham, menga o'xshagan soddadil insonlar xotirjam bo'lishdi. Men esa bu yerda qolib, ilm din hosil etishga qaror qildim. Shayx Muhammadjon domla Qo'qonning mashhur olimlaridan edi. Bobomning shogirdi, qiblagohimga ham saboq bo'lgan ekanlar. Kommunistlar u kishini uy hibsiga hukm etishgandi. Yuqoridagi e'londan so'ng huzurlariga borib o'zimni tanishtirdim va islomiy ta'lim hosil qilish maqsadida ekanimni arz etdim. Ozgina fursat xomush bo'ldilar. So'ngra o'g'lim, diniy ilm olish qat'iy man qilingan, lekin bir yo'li bor. Kunning yarmida shaharda kasb qilasan, yarmida esa o'qiysan dedilar. Men bu maslahatni bajonidil qabul qildim. Kun bo'yi mehnat mashaqqat chekib, kechalari ilm din hosil eta boshladim. Shayx Muhammadjon domla kommunistlarning dahriyona g'oyalariga chuqur e'tibor qaratardi. Dars asnosida kommunistlarning da'volarini va islomga qilgan bo'xtonlarini chok-chokidan yirtib tashlardi. 3 oydan so'ng ular yana o'z muxolifatlarini boshlashdi. Bu vaqt mobaynida o'z dinini himoya etayotgan musulmonlarni parchalab tashlash uchun yovuzona rejalar o'ylagan edilar. Mahallalardagi har bir shaxs ro'yxatga olinib, islomsevar shaharliklarni qattiq nazorat eta boshladilar. Mirshablik nazoratiga shaharning o'g'ri kissavur qaroqchilari xizmatga olinib, ular vositasi bilan ahli dinni qo'rqitish joriy qilindi. Hibsga olish, yo'q aybiga iqror qildirishning vahshiyona, shaytoniy usullari qo'llana boshlandi. Har kuni kechasi 70-80 kishi g'oyib bo'la boshladi. Qo'qonning katta-kichik ulamolaridan bu holatni bayon etib, ulardan rahnamolik qilishlarini so'radim. Illo ularning barchasi noumidlikka tushib bo'lishgandi. Ularning ko'pchiliklari, o'g'lim, bizlar o'lim va shahodat jarligi yoqasidamiz deya javob berishardi. Kommunistlar butunlay yugansiz bo'lib qolishgandi. Maxfiy guruhlarning jihodiy amaliyotlari sababidan qilgan ahdlarini ham tokchaga qo'yib qo'yishgandi. Ular xalqni o'z yo'lboshchilaridan mahrum etgandilar. Shuning uchun ehtiyotga ham hojatlari qolmagandi. Butun musulmonlarning diliga g'ayrat, shijoat o'rniga qo'rquv va dahshat yoyilgandi. Musulmonlarning hafsalalari pir bo'lib, o'zlarini himoya etishga ham hollari qolmagandi. Hech kimning moli, obro' izzati e'tiborga olinmay tajovuz etildi. Qur'onimning bir necha varaqlari yirtilib ketib, bir jilsozning oldiga bordim. Bu do'kon Qo'qon jome masjidining shimoli-g'arbiy qismidagi Do'ppi bozorida joylashgandi. Jilsoz Qur'oni Karimning varaqlarini so'zlayotgan vaqtda bir kommunist kirib kelib, "Kitoblarimning jildi tayyormi?" deb so'radi. "1 soatlik ishi qoldi, tayyorlab o'zim yetkazaman" dedi jilsoz. "Qo'lingdagi nima?" deb u Qur'onga ishora qildi. Bu Jilsoz qo'rqib ketdi.
Bu Qur'oni Sharifdir. Bir necha daqiqalik ish qoldi. So'ngra sizning ishingizni bitiraman, dedi titragan ovozda. Kommunist g'azablanib ko'zi qonga to'ldi. Bir changal solib jilsozning qo'lidan Qur'oni Karimni tortib olib, "Bu xurofat uchun mening ishimni to'xtatib qo'ydingmi?" deb qichqira ketdi. So'ngra Qur'onni tashqariga uloqtirdi. Uf, ey Allohim, qonim qaynab ketdi. Lekin qandaydir bemajollik qo'l-oyoqlarimni egallab oldi. Qonim ham asta-sekin bosildi. Sekingina turib borib, Qur'oni Karimni yerdan olib, qayta-qayta o'pib ko'zimga surtdim. Biz musulmonlarning beg'ayratligimiz va iymonimiz zaifligi shu darajaga yetdimi? Dushman ochiqdan ochiq ko'z o'ngimizda kitobi ilohiyni xorlasa-yu, biz esa uning himoyasiga jonimizni qurbon eta olmasak. Shundan so'ng ul badbaxt do'kondan chiqib keta boshladi. Jilsozning haqqini ado etib, uning orqasidan asta bordim. Ozgina uzoqlikda mirshabxona bor edi. U yerga yaqinlashganda uning qo'lidan tortib mahkamaga boshladim. Nazoratchiga hamma voqeani so'zlab, bu badbaxtning qilmishidan norozi ekanimni izhor etib, bu shaxs hukumat qonuniga xilof ravishda shariatni haqorat etdi. Qonunda e'lon etilganki, hech bir kommunist dini islomning ziddiga noo'rin harakat qilmasin, hech kimsani majburan dahriy qilinmasin va bu shaxsning noqonuniy harakati uchun jazo berilsin dedim. Nazoratchi mening shikoyatimga quloq solish o'rniga menga tahdid sola boshladi. Bizning oldimizga nimaga kelding? Xudoning oldiga bor. Uning uchun senlar joningni ham berasanlar-ku dedi. Mahkamadan chiqib, jome masjidiga keldim. Hozirgi kunda bu masjid bormi yoki yo'qmi biror narsa deya olmayman. U vaqtda bu masjid shaharning qoq markazida joylashib, hujralari bilan taxminan 16 gektar edi. Masjid son-sanoqsiz ustunlar ustiga qurilib, nihoyatda xushsurat edi. Masjidning shimoliy qismida katta yo'l bo'lib, uning yoqasida masjidga qarashli qatorlashgan vaqf do'konlari joylashgandi. Mashriq tarafida esa katta hammom binosi bor edi. Imomlikka Qo'qon amirining o'zi yoki uning noibi Shayxul Islom o'tardi. Oxirgi vaqtdagi Shayxul Islom To'raxon domla haftada bir marta va'z va nasihat qilardi. Hozirgacha kommunistlar ul kishiga qo'l solishmasa-da, fursatni kutib turishar, ul kishi uchun ham fitna fasod rejalarini boshlab qo'yishgandi. Bir kishi tayinlanib, unga Shayxul Islomning har bir xatti-harakati va u kishining oldiga keluvchilarni kuzatish topshirilgan ekan. Bu shaxs afg'on bo'lib, nihoyatda gapga usta va xushchaqchaq, ko'rinishdan taqvodor edi. Uzun soqollik, peshonasida katta sajda alomati bo'lib, namozni biror marta ham jamoatsiz o'qimasdi. Bomdod namoziga hammadan oldin kelib, ustunlar orqasida uzun qiroat bilan sunnat o'qirdi. Namoz ichida esa kelguvchilarni kuzatib turar, masjidda afg'oniy libos, tashqarida esa milliy kiyim kiyardi. Men uning xatti-harakatlaridan shubha qilib kuzata boshladim. Keyin ma'lum bo'lishicha, u nafaqat To'raxon domlani, balki u kishining ziyoratlariga keluvchilarni hamda Afg'onistonga hijrat qilayotganlarni ham ro'yxatga olar ekan. Men Qo'qonning mahallalaridan bo'lgan Ospira Guzar mahallasiga ko'chib o'tdim. Bu mahallaning masjidi ham nihoyatda xushsurat va hujralari juda pirvuqor bino qilingandi. Menga istiqomat uchun bir hujra tayin qilindi. Shunga qaramasdan namozni jome masjidida ado etardim. Kunlarning birida juma namozidan so'ng bir necha odamlar To'raxon domlaning madrasasiga yig'ilishdi. Afg'oniy gumashda ham ular bilan birga edi. Ularning orqalarida men ham borardim. Ittifoqo To'raxon domla meni ustozlari G'iyosiddin Eshonning nabirasi, hamsaboq do'sti Xo'jaxon domlaning o'g'li ekanimni eshitib, istiqbolimga chiqdilar. Hamda peshonamdan o'pib uzoq vaqtgacha uy ahillarimizning ahvollarini so'radilar. Namangandan ba'zi mashhur olimlarning hozirgi kundagi holatlardan ogoh etishni so'ragandilar. Men ularning kommunistlar tomonidan shahid yoki surgun etilganlarini aytdim. Shunda majlisga og'ir xomushlik cho'mdi. Men ketishga ijozat so'radim. Shayx, hozir qayerda istiqomat qilasiz dedilar. Afg'oniy josus borligi uchun manzilimni yashirib, madrasa Imrolimdan bir hujra oldim deya arz qildim. Madrasa Imrolim o'z davrida minglarcha talabalar ta'lim oladigan shon va shavkatlik ulug' bir dorul ulum bo'lib, ustoz va talabalar uchun madrasaning o'zida yotoqxona mavjud edi. Hozirgi kunlarda bu madrasa va yotoqxonalarni Kommunistlar partiyasi xodimlariga yoki tashqaridan kelgan ruslarga taqsim etilibdi. To'raxon domla ko'pincha meni o'z uyiga olib ketar va menga nihoyatda mehribonlik qilardi. Kunlarning birida afg'oniy gumashda ham meni zo'rlik bilan uyiga, mehmondorlikka olib ketdi. Turkistonda uylar ikki qism bo'lib, bir qismi mehmonxona bo'lardi. Meni mehmonxonaga o'tkazib, o'zi kiyim almashtirgani ichki uyga kirib ketdi. Ittifoqo xontaxta ustidagi qog'ozlar nazarimni o'ziga jalb etdi. Qarasam, unda To'raxon domlaning nomlari yozilgandi. Qog'ozni ko'tarib tuzukroq qaradim. Unda ulamolarning ro'yxati yozilgandi. Darrov cho'ntagimga soldim. Shu vaqt afg'oniy qo'rqqan holda kirib keldi-da, tez-tez qog'ozlarni yig'ishtirib chiqib ketdi. Ko'rinishda nihoyatda muhabbat va ixlos bilan suhbatlashar va menga ko'r-ko'rona tavoze qilardi. Uning borasida shubhalarim to'g'ri ekan. Qog'ozlarni To'raxon domlaga ko'rsatdim. Qog'ozlarga bir nazar qildilar-da, yonlariga qo'yib meni haqqimga duo etdilar. 2-3 kundan so'ng afg'oniy g'oyib bo'lib qoldi. Taxminimcha mujohidlar uni toqqa olib ketib saramjonlashgan edi.
To'raxon domlaga Sharhi aqoidi nasafiya kitobini o'qish niyatim borligini bildirdim. Domla bo'lsa, bizga hozir fiqh akbar, qasidai amaliyaga o'xshash kitoblarni o'qitish darkordir. Toinki avomni islomning bunyodiy aqoidlaridan ogoh qilib, kommunistlarning moddaparastlik usullarini ham rad qilaylik. Hozirgi kunda Yunonlarning falsafasidan biror ish chiqmaydi. Unga vaqtni zoya qilmaslik kerak, dedilar. Men esa, siz nimani ixtiyor qilsangiz, faqir shunga rozidir, dedim. Domla, xuftondan keyin g'aribxonamizga kelib turing, dedilar. Irshodlarga muvofiq xizmatlarga hozir bo'la boshladim. 21 kunlik tarbiyalardan so'ng Do'ppi bozoridagi masjidga imom qilib tayinladilar. U yerda yahudiylar va armanlar yashar, bundan tashqari kommunistlarning idorasi ham joylashgan edi. Bomdod namozidan so'ng Qur'oni Karimdan dars berardim va xalqqa islomning bunyodiy aqidalaridan ham bayon qila boshladim. Dars va bayonotlarning foydali va ta'sirchan bo'layotgani kommunistlarni g'ussaga soldi. Ularning ishorasiga binoan mahallada shunday so'zlar paydo bo'la boshladi. Imom domla balog'atga yetganmi? Soqol mo'ylobi chiqmabdi-ku. To'raxon domlaning huzurlariga borib hamma voqeani so'ylab berdim. Domla imomatga biror kishini o'tkazib o'zing darsni davom ettiraver, dedilar. Ustozning maslahatiga ko'ra ish tutdim. Bir necha kun xotirjamlikda o'tdi. Shu orada mahalladan yosh bolalar ham kela boshladi. Natijada kichkinagina maktab ham ochildi. Shundan keyin mening fuqarolik ijozatnomam masalasi qo'zg'aldi. Kommunistlardan biri o'zi ijozatnomamni to'g'rilab berdi. Kommunistlar islomni beburt qilish uchun ulamolar bilan hujjat talashib bahslashishar, dinni masxara va mazax qilishib, Alloh taoloning vujudi haqida telba teskari bahslar yuritishardi. Madrasa-i Bekning raisi Muhiddin Maxdumning va'z nasihatlari ham nihoyatda ta'sirchan bo'lar, so'zlash davomida odamlarning qalblarida iliqlik paydo bo'lardi. Kommunistlarning noo'rin harakatlari ulamolarning g'aflat ko'zini ochdi. Ular dinni yetkazish borasida dasturlar tuzib, dinni targ'ib etish va tarqatish ishlarini boshlab yuborishdi. Bu harakatlarga bardosh eta olmagan kommunistlar yana hibsga olish va dorga osish ishlarini kuchaytirdilar. Haqgo'y ulamolar kechalari g'oyib bo'la boshladi. Maxfiy nazorat xodimlari yarim kechasi kelib kerakli odamlarni yopiq mashinaga solib ketishar, uy ahlllarini esa 4-5 kundan keyin keladi deb tinchlantirishardi. 1-2 haftadan so'ng uning surgun qilingani xabari kelardi. Surgun bu Sibirning zaharli sovuq o'lkalariga jo'natish edi. Shunga qaramasdan Do'ppi bozoridagi masjidda ta'lim-tarbiya ishlari tartibli joriy bo'lib turdi. Shu orada kommunistlar menga ham ig'vo etishga qaror qilibdilar. Kechasi bir navjuvon yigit kelib, meni bu qarorlardan ogohlantirdi. Bu yigit komsomol a'zolaridan bo'lib, ko'rinishdan beshafqat kommunist bo'lsa-da, lekin musulmonlarning hozirgi ahvoliga chin dildan nihoyatda g'am anduhga tushib qolgandi. Men bilan juda qalin do'st bo'lib qoldi. Hatto u orqali ijozatnomamni ham hal etgandim. O'sha majlisdan so'ng meni qochib ketmasligim uchun kuzata boshlashdi. Kunlarning birida o'sha komsomol do'stimning tog'asi ertalab kelib, fiqhiy masalalarni qo'zg'ab savol qila boshladi. Ismim Mirayibxon edi. Soat 11lar chamasida do'stim kelib eshikni ohista taqillatdi. Turib darvozani ochdim. Tog'asi o'tirganini ko'rib, sekin tashqariga imladi. Chiqsam, kommunistlar bugun qaysidir vaqtda sizni hibsga olish uchun qaror qildi. Tog'am sizni ular kelguncha chalg'itib turish uchun jo'natilgan. Tezlik bilan bu yerdan jo'nang, deya maslahat berdi. Do'stimni jo'natib hujraga kirdim. Ayubxon, kelgan kim ekan, dedi. Men mahalladagi badbaxt komsomollardan biri deb javob berdim. So'ngra onajonim bergan tugunchani olib, asta chiqib madrasa-i Xoshtonga bordim. Madrasaning ustozi Abdulmalik mening qalin do'stim edi. O'zi Andijondan 3 farsaq uzoqlikdagi Poytoq shahridan edi. Meni bir hofizi Kalomulloh bilan tanishtirdi. U Tojikiston tog'larida kommunistlarga qarshi jihad etayotgan mujohidlarning odami ekan. O'zi yosh bolalarga Qur'oni Karimni hifz ettirsa-da, asl maqsadi yosh yigitlarni kommunistlarga qarshi fikriy aslaha bilan qur'onlantirish edi. Uning va'z va nasihatlari juda ta'sirchan va diniy andozada edi. Bu yerda bir haftaga yaqin turdim. Qo'qonda kuchli qo'rqinchli voqealar yuz bera boshladi. Yuzlab ulamolar surgun qilinib, minglarcha musulmonlar shahid qilindi. Musulmonlarning javobi ham qattiq bo'ldi. 10 mingdan oshiq rus askari va kommunistlar jahannamga ravona qilindi. Bu kunlarda Qo'qonda o'lim juda ham arzon edi. Musulmonlar yo kommunistlarni tugatishga yoki o'zlari shahid bo'lishga qaror qildilar. Kommunistlarning qisuvi tobora kuchayib borardi. Men Samarqandga ketishga qaror qildim. Yo'lga chiqish oldidan Qori Abdulmalik 20 kilocha guruch berib, Samarqand bozorida sotib, o'z xarajatlaringga ishlat deb tayinlab, o'zining bir tanishi manzilni ham aytib berdi.